415-chi B guruh rozlik nizomidan. Gemoglobin parçalanganda beliverdin hosil bo'ladi. Bu beliverdin zararli modda hisoblanadi va albumin bilan bog'langanda zararsizlantiriladi va bu noto'g'ri bilirubinni hosil qiladi. Bunda keyin jigarga olib kelinadi. Jigarda keyin glukuronil transferaza fermenti yordamida glukuron kislotasi bilan bog'lanadi va to'g'ri bilirubinni hosil qiladi. To'g'ri bilirubin hosil bo'lib, 12 barmoqli ichakka o't suyuqligi tarkibida quyiladi va urobilinogenni hosil qiladi. Urobilinogenni 80% sterkobilin sifatida tashqi muhitga chiqariladi. 20% qayta so'rilib jigarga boradi va urobilin sifatida buyraklarda tashqariga chiqariladi va sedik rangi asosan urobilinga bog'liq. Xayr, salom.